Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun yana bir bitta mijozimiz ishlarini hal qilib berdik. Uzum ko'ring, mashalloh. Dahshat uzumlar. Uzum uyimda ham bunchalik emas. Ko'z tegmasin. Xudoy barakasini bersin. Kuzda pishganda inshaalloh yana bir syomka qilamiz. Pishgan holatini ko'rsatamiz. Chiroyli qilib tavsiyalar beramiz, to'g'rilab turamiz. Mana boshini o'zini qarang. Mashalloh.